Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Mana navbatdagi ishimiz tayyor bo'ldi. Videoni ko'rishdan oldin bittadan like bosib qo'yamiz. Bu ishimizni Andijon viloyati Sharxon tumaniga qo'yib berdik. Bu yerda jami 12 ta rom bor, 2 ta eshik bor. Pastiga hammasiga shotlankalar to'qib berganmiz. Xudo xolasa juda ham chiroyli chiqqan. Romlarimizni ikkosi ham 2 chekkadan ochiladi. Xudo xolasa juda ham zo'r chiqqan. Eshigimizga shotlanka to'qib berganmiz. Bu toshli oyna. Bu shotlanka. Qaysi bir chiroyli chiqqan, shuni kommentariyada yozib yuboramiz. Xudo xolasa ikkosi ham o'ziga yarasha chiroyli. Eshikni ochib ko'rsatib o'taman. Xudo xolasa juda ham akkuratli chiqqan. Ichkari tomonlar podvonnilar qo'yib berganmiz. Qirali podvonni. Aytganimdek, eshiklar ikkosi ham ochiladi. Ko'rishlar mumkin, ikkosi ham ochiladi. Videoda oxirigacha ko'rsanglar, puli qancha bo'lgan hammasini aytib boramiz. Har biri 2 tadan ochiladi. Men tepaga chiqib yurmadim. Bu ishimizni summasiga keladigan bo'lsak, 35 million so'mga qilyaptik. Shu hammasi ichida dastlabki ustanobga. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol murojaat qila olasizlar. Pastda nomer qoldiramiz.